Hello lovely people on the internet. Siz English Club bo'lsa kanaldasiz. Bugun sizlar bilan yana bir ingliz tilida juda ham ko'p ishlatiladigan fe'lli birikmalardan, ya'ni phrasal verbdan biri bo'lgan come across fe'lli birikmasini o'rganamiz. Come across bu oddiy qilib aytganda o'zbek tiliga duch kelmoq deb tarjima qilinadi. Ya'ni siz biror nimaga to'satdan duch kelsangiz yoki biror nimani o'sha to'satdan topib olsangiz, mana shu narsa come across bo'ladi. Xo'p, o'zbek tiliga oddiy qilib duch kelmoq deb aytishingiz mumkin, lekin xuddi avvalgi video darsligimda o'rgatgan phrasal verb kabi, ya'ni fe'lli birikma kabi, come across ham gapda biroz boshqacharoq ma'noda kelishi mumkin. Ya'ni o'sha vaziyatga qarab ishlatasiz. Hozir birgalikda come across fe'lini, demak, gapda qanday ishlatilishini va qanday ma'nolarda kelishini birgalikda ko'ramiz va bu videoni ko'rganingizdan keyin siz mana shu fe'lli birikmani qo'rqmasdan kerakli joyda bemalol ishlata olasiz. Xo'p, qani bo'lmasam boshladik. Birinchi gapga e'tibor bering. While she was cleaning the room, she came across a gold ring. While she was cleaning the room, she came across a gold ring. Demak, u xonani tozalayotganda tilla uzukka duch keldi. Ya'ni o'sha tilla uzukni to'satdan topib oldi. Degan ma'noda kelyapti. To'satdan topib oldi yoki to'satdan duch keldi. Bu yerda came mana bu come fe'lini o'tgan zamon shaklida kelyapti. Ya'ni come bu noto'g'ri fe'l hisoblanadi. Noto'g'ri fe'llarni o'tgan zamon shakli o'zi bor. Siz hech qanday ed qo'shishingiz, ya'ni d yoki ed qo'shishingiz shart emas, balki o'zini noto'g'ri shakli bor. Shuning uchun, demak, come'ni biz came ga o'tgan zamonda ishlatganimizni o'zgartirib yuboryapmiz. Demak, she came across. Mana shu holatda bo'ladi. Endi ikkinchi gapga e'tibor bering. Whose book is this? I came across it in the drawer. Whose book is this? Deyapti. Whose book is this? I came across it in the drawer. Aytayapti, bu kimning kitobi? Uni tortmada topib oldim yoki unga tortmada duch keldim. Ya'ni o'sha kitobni nazarda tutyapti. Came across, ya'ni o'tgan zamon shaklida kelyapti. Ya'ni o'sha bu yerda o'sha tortmani nimadir qilib tozalayotganda yoki bir nima qilayotgan paytda mana shu o'sha kitobga duch kelibdi, kitobni topib olibdi, mana shu holatda kelyapti. Endi mana 3-chi gapga e'tibor bering. Endi 3-chi gapda biroz boshqacharoq bo'ladi. She's the nicest person I have ever come across. She's the nicest person I have ever come across. Demak, u aytyapti, u men uchratgan eng yaxshi shaxs. Ya'ni siz aytishingiz mumkin, o'sha men o'sha hayotimda bu yerda ma'nosi shunaqa bo'lyaptiki, men hayotimda uchratgan odamlarim ichida u eng yaxshisi. Xo'p, bu yerda albatta muhimi siz bu yerda mana bu come across fe'liga e'tibor berishingiz kerak, gapning ma'nosi emas. Xo'p, demak, bu yerda o'sha men duch kelgan yoki men uchratgan odam bo'lyapti. Siz kimnidir uchratishingiz, misol uchun do'stingiz bo'lsa, do'stingizni ham o'sha hayotingizda qaysidir nuqtasida uchratgansiz, uchratib qolgansiz, kim bilandir tanishib qolgansiz. Mana shu narsa come across ma'nosida kelyapti. Xo'p, mana shu come across'ni qanday qilib ishlatilishi edi. Endi men sizga bitta kommentariyada mana shu come across fe'lidan foydalangan holatda kommentariyaga mana shuni tarjima qilishingizni so'rayman. Challenge bu albatta. Agar xohlasangiz, hozir videoni to'xtatib, mana shuni kommentariyada inglizchasini yozishga harakat qiling. Bu albatta o'zingizga foyda bo'ladi. Come across fe'lini eslab qolishingiz uchun. Gapimiz, men yangiliklarni o'qiyotganimda ushbu qiyin so'zga duch keldim. Agar mana shuni to'g'ri tarjima qilib, demak, come across fe'lini ishlatib to'g'ri tarjima qila olishingizga ishonsangiz, kommentariyada albatta yozib qoldiring. Xato qilishdan qo'rqmang. Men albatta qo'limdan kelgancha sizni xatoingizni to'g'irlab yoki o'sha kommentariyingizni o'qib javob berishga harakat qilaman. Xo'p. Demak, mana shu bugungi videoyimiz edi. Qisqa, odatdagidan qisqaroq video bo'ldi. Umid qilaman, sizlarga ma'qul keldi. Agar sizga mana shu turdagi video darsliklar ma'qul kelsa, albatta kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Agar yoqmasa, sizlarga yoqish yoki yoqmasligiga qarab men albatta video darsliklarni o'zgartirib, qo'shimcha, demak, har xil
o'zgartirishlar kiritib borishga harakat qilaman. Albatta, kanaliga qo'shilishni yodingizdan chiqarmang. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing. Mana shu orqali menga siz yordam bergan bo'lasiz. Keyingi darsliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling.